Yorgun Şahar Sedanı Chery Arizo 6 Pro. Assalomu alaykum sportsuz saytining qadrli kuzatuvchilari, efirda o'zbekcha futbol. Sizlar bilan doimgi uchlik Yahyo Xo'jayev, Bekzod Isayev va Kamina Jaloliddin Qobiljon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir biz Ahmad bin Ali stadionida bo'lib turibmiz. Birozdan so'ng Tojikiston hamda Iordaniya terma jamoalari o'rtasidagi o'yin boshlanadi va shu bilan Osiyo Kubogi chorak final bahslariga start beriladi. Dastlab shu o'yin haqida va har bitta chorak final juftliklariga to'xtalib o'tamiz. Oxirida esa O'zbekiston hamda Qatar terma jamoalari o'rtasidagi o'yinga ham o'z fikrlarimizni bildirib o'tamiz. Bestaka, bugungi o'yinlar bilan boshlanyapti. Eng muhim bellashuvlar desak ham bo'ladi. Va bunda o'ylashimcha endi qo'shnilarimizning imkoniyati hozir yaxshiroq, qaysi ma'nodagi kayfiyat juda yuqorida. Guruh bosqichining oxirgi o'yindagi dahshatli o'yin, guruhdan chiqib olishi, nimchorak finaldagi g'alaba va ularga motivatsiya bera oladigan hozir anchagina rahbarlar ham kelganini eshityapmiz. Shu jihatdan ham ularda ham qisman ustunlik bor va bu ustunlikni ular o'yinga ko'chira olishi juda muhim bo'ladi. Lekin raqib ham oddiy emas. U raqibni ancha jismoniy jihatdan ancha kuchli jamoa hisoblanadi. Har qanaqa holatda ham ular kurash taklif qiladi. Lekin bilmadim, hozir ikki taxmin bor-da. Kayfiyat bu o'yinda hal qilib ketadimi yoki jismoniy jihat? Jismoniy jihatda Eronda qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, chunki ancha og'ir Tojikistonda ancha qiyin o'yinlarni o'tkazdi. Shu boisdan ham bir narsa deyish qiyin, lekin omad tilaymiz qo'shnilarimizga. Bu mana shu bosqichdan ham o'zini ilk ishtirokida ancha yaxshi natijalar qayd etyapti va balki bu ancha yana davom etar. Hoji aka, siz bu o'yin haqida qanday fikr bildirasiz? Men Iordaniyani biroz favoritroq ko'ryapman bu uchrashuvda. Nimaga? Chunki baribir Tojikiston terma jamoasi biz degan aytganda yorqin o'yinda o'ynadi. Ayniqsa oxirgi ikkita bahs. Albatta, men qarab gapirishga majburman. Mikrofon bu yerda bo'lsa. Haliga doim kuchli deb boshladik. Doim kuchlik ikkita mikrofon bilan. O'tgan podkastda komentga kimdir mikrofon beraman deb yozdi-ku. O'zi Danat yoqsa bo'lar ekan mikrofon deb yozdi. Unda anaqa hozir rejissyorimizga aytamiz, karta raqamlarimizni qo'shib qo'yadi. Bitta karta raqam kelishgan holda siz dondozga o'ralarsiz. Meniki bo'lsa-na, unda o'sha kartani yozib qo'yamiz. O'shanda bitta keyin yana mikrofon olamiz. 86.00 boshlab o'zimiz aytib ketsak. Albatta, hazir men nimaga Iordaniyani favorit ko'ryapman? To'g'ri, imkoniyatlar bir-biriga juda ham yaqin, o'yin uslubi o'xshash jamoalar. Lekin Tojikiston terma jamoasi ikkita juda ham yorqin o'yin bo'ldi va bu yorqin o'yin bu baribir katta adrenalin, bu baribir emotsional juda anaqa og'ir buni hazm qilib olish ham. O'zi mag'lubiyatni hazm qilishdan katta g'alabalarni hazm qilish qiyin. Nima uchun jahon chempionlari kelasi jahon chempionatiga kelib guruhda qolib ketadi? O'sha g'alabani 4 yil davomida hazm qila olmagani uchun. Yoki bir yaxshi jamoani keyingi yilam ketma-ket sovrin yutganini ko'rish juda qiyin. O'sha ma'noda menimcha Tojikiston terma jamoasidagi mana shu yerga qadar yetib kelgani, agar futbolchilari tomonidan juda ham katta yutuq sifatida qabul qilingan bo'lsa ruhan. Demak, bugun jamoa Tojikiston och bo'lib o'yinlarga chiqqan uchun yutdi hammasini, o'zidan kuchli raqiblarni. Men umid qilaman, qo'shnilarimiz g'alabaga to'yib qolishmadi. Agar to'yib qolishgan bo'lsa, bugun Iordaniyaga qarshilik ko'rsata oladi deb o'ylamayman. Hatto yirik hisob ham bo'lishi mumkin. Lekin agar futbolchilarni jamoa bosh murabbiyi yaxshi ruhan tayyorlagan bo'lsa o'yinga. Biz ko'ryapmiz, demak, hozir nimaga ruhiyat haqida aytyapman? Hamma bir xil o'ynayapti. Hamma biladi futbol o'ynashni, hamma biladi tartibli himoyalanishni, hamma build-upni o'rgangan, ya'ni to'pni himoyadan pas bilan olib chiqib ketishni. Hamma qayerda nima qilish kerakligini o'rgangan. Osiyoda avvalgidek bunaqa daraja emas, terma jamoalarda bir-biriga yaqin hammasi. Ruhiy holat mana bunaqangani uydan uzoqda, safarda, bir oy ichida bo'ladigan kichkina turnirlarda buni seziladi. Qisqa londa aytaman, agar Tojikiston g'alabaga to'yib qolmagan bo'lsa, bugun jang taklif qilishi mumkin, lekin mening fikrim Iordaniya qiyinchilik bilandir, balki qiyinchiliksizdir, bugun g'alaba qozonsa kerak. Ruhiy tomondan bo'ladigan bo'lsa, menimcha ruhiy tomondan o'sha Einstein deyiladigan murabbiy menimcha yaxshigina tayyorlay oladi bu o'yinga. Faqat meni xavotirga solayotgan narsa bu Tojikiston terma jamoasining jismoniy holati, ya'ni charchab qolganligi. Baribir bular nimchorak finalda katta kuch yo'qotdi va qolaversa o'sha o'yinda ham sezildiki, 2-3 ta futbolchisi o'sha oyog'i zadni tortib qoldi. Bu bekordan bekor emas, shu charchagani uchun bo'ladi. Iordaniya terma jamoasi esa ruhan ham jismonan ancha baquvvatligini 20 daqiqasini zo'r o'tkazgan. Misol Iroq bilan o'yinni oxiriga qo'shib berilgan daqiqalarni
eslaylik qanaqa o'ynadi. Qamat tashadi Iroqni. To'g'ri, u yerda bir kishi kamida Iroq, lekin baribir ularni sindirish, o'sha ruhan sindirish juda qiyin ekan Iordaniya terma jamoasini va ularni o'sha oldingi chiziqdagi 3 ta hujum 3 ta futbolchisi, ya'ni 2 ta vinger va markaziy hujumchisi bugun Tojikistonga ancha muammo tug'diradi deb o'ylayapman. Lekin qo'shnilarimiz yutsa yaxshi bo'ladi, bu yoqqa tarix yozishdi. Lekin baribir Iordaniya bu o'yinda men uchun favorit va bu bosqichdan boshlab xuddi Superligadagi singari foizlarda imkoniyatlarni aytib o'tamiz. Rejissorimiz yozib dizaynerimizga tashlasa rasm chiqarib berishadi. U agar unga tashlasa, u yasasa, keyin buni qo'ysa, unda o'yinga bo'lgan bo'ladi. Ulgidi. Deydimi? Ha, o'yin tugaguncha. Tamam. Bestaki foizda. Qolgan o'yinlarga qisqa to'xtalamiz, asosan O'zbekistonga to'xtalib o'tamiz. 9.73 bo'ladi. Bo'pti, yaxshi hojani sizga so'ralmasin. 49.51 Mal. Kayfiyat uchun Tojikistonga beraylik. Nima uchun? Kayfiyat. Qaysi ma'noda? Kayfiyat. Aytdim-ku, undan oldingi fikrlarda. Hozir kayfiyat yaxshiroq. Jismoniy tomondan baribir yerdani kuchli, so'zsiz baribir bilinadi, chunki oxirgi daqiqalarda yaxshi o'tkazgan jamoani jismoniy holati doim yaxshi bo'ladi-da. Shuning uchun qo'shilarga berdim mana. Zo'rga berdingiz. Qo'llab-quvvatlov. Yo, endi imkoniyat o'z asli. Real olib qaraganda tan olish kerak, Iordaniya bu o'yinda favoritroq. Bu ani ko'rinib turibdi, lekin men bitta narsani qilaman. Men taxminim bo'yicha balki hozirgi avvalgi ikkita oxirgi zo'r o'yin o'tkazib yubordi-yu. Ana shuni fonida bu ham qo'shilib ketmasmikan, chunki farq juda ham katta emasdi. Farq bor, lekin juda ham katta emas. Shuning uchun aytayapman. Bilmadim, endi hamma narsa bo'lishi mumkin. Hisob balki yirik ham bo'lib ketishi mumkin. 55-45 Iordaniya imkoniyatlarini yuqoriroq baholayman. Ancha ko'p emas ekan. 49.50 yaxshi ekan. Tojikiston yutishini xohlaymiz, lekin real imkoniyatni olib qarasa 60-40 Iordaniya foydasiga. Bugungi ikkinchi o'yin bu Avstraliya hamda Janubiy Koreya terma jamoalari o'rtasida kechadi. Bu o'yinga ham qisqa to'xtalamiz, sababi hozir o'yin boshlanib qoladi. Asosan O'zbekistonda o'yiniga to'xtalib o'tamiz. Esdagi Avstraliya Janubiy Koreya o'yini ham juda zo'r bo'lishini kutardik, lekin avvalgi bosqichda ko'rdik-ku Saudiya bilan o'yinni. Saudiya bilan Janubiy Koreya o'yini kim uchun bilmadim, men uchun finaldagi o'tdi masalan. Bitta finalni ko'rganday bo'ldim. Shuni inobatga oladigan bo'lsa, bu o'yin ham zo'r bo'lishi kutilyapti-yu, lekin u darajada bo'lmasa kerak, chunki Janubiy Koreya ham biroz tiklanish vaqti juda kam bo'ldi-da bu o'yinga. Qisqa vaqtda yetib keldi va ana shu avvalgi o'yindagidek bu o'yingaligi yondashuv juda katta bo'lmasa kerak, ya'ni hali juda bosib tashladi-yu, vaqti bilan hujumlar tejab shunaqa holat bo'lsa kerak va qolaversa Avstraliya ham jismoniy holatga tayanadigan, jismoniy kuchga tayanadigan jamoa bo'lgani uchun ularga raqobat qilishi mumkin. Shuni inobatga olgan holda Koreya bu o'yinda to'laligicha dominantlik qiladi deb aytmagan bo'lardim. Favoritda Koreya so'zsiz, lekin bu borada Koreya biroz kuchni tejab, bugun boshqacharoq Koreya bo'lib bizga ko'zimiz oldida gavdalanishi ham mumkin. Imkoniyatdan endi tezroq aytadigan bo'lsam, 60-40 deylik Koreya foydasiga. Chunki ba'zi Koreyada katta nomlar bor, ana shu nomlar hal qilish ehtimoli ham ancha yuqori. Va jamoaviy o'yin ham yaxshi shakllangan ekan. Ko'pchilik hali Koreya va Yaponiyani asosiy favorit sifatida qayd etib, ikkala jamoaning farqini aytib o'tishdi-yu. Koreyada nisbatan nomlar harakat qilsa, Yaponiyada bitta jamoa jips bo'lib harakat qiladi degan ikkala jamoaning farqini ajratishgan edi. Lekin ko'rdik, mana Saudiya bilan o'yinda Koreya ham jamoa bo'lib har qanaqa, masalan, markazdan bo'ladimi, qanotlardanmi, har qanaqa holatda va har qanaqa uslubda o'ynay oladigan jamoa ekanligini ko'rsatdi. Yaxshi, o'zaki qisqa londa 55-45 Avstraliya foydasiga. Avstraliya foydasiga. Avstraliya foydasiga degan menimcha ham Avstraliya to'g'ri bu bosqichgacha biroz Koreyaga qaraganda ko'proq dam oldi, ya'ni u ertaroq o'ynagandi va Avstraliya Indoneziya bilan ham o'ynamadi. Biz bilan ham yarim kuch bilan o'ynadi. Biz ham yarim kuch bilan o'ynadik ularga qarshi. Avstraliya qancha 10 kun, 1 hafta bo'ladimi orasi? 1 haftadan beri dam olyapti. Janubiy Koreya oxirgi o'yinlarda Malayziya bilan ham kuch yo'qotdi baribir. Bu qanaqa o'yin bo'lgan taqdirda. Saudiya Arabistoni ikkita o'yinni kuchini sug'urib oldi. U ikkinchi masala, Janubiy Koreyada kecha Saudiya Arabistoni o'yin bermagunga qadar o'yin chiqmadi. Saudiya o'zi o'sha xatolarni qilmagunga qadar
oxirgi 10 daqiqa qadar agar oxirgi 10 daqiqada Avstraliya himoyalanganda Saudiyaning o'rni bu gol bo'lmas edi. O'shaning uchun men ko'rgan bo'lsanglar kombinatsiyadan ko'ra o'sha tavakkal uzatmalar ko'p bo'ldi. Koreyalar endi qisqa londa demoqchi edim, batafsil to'xtalib ketdik. Menimcha Avstraliya hozir favorit bu bahsda. Sovuqqonlik keyin Janubiy Koreyani boshqa Osiyo mamlakatlariga o'xshab Avstraliya favorit ko'rmaydi. Ular uchun oddiy jamoa, psixik jihatdan ham juda yaxshi tayyor. Shuning uchun Avstraliyaning imkoniyatlari yuqori baholim 55-45. Menimcha o'yin extra time-larga ko'chadi. O'sha 1-1 yoki 0-0 asosiy daqiqada va extra time-larda Koreya hal qilib ketsa kerak, penaltigacha bormasa kerak o'yin. Imkoniyatlar 55-45 Koreya foydasiga. Lekin Koreya extra time umuman xohlamasa kerak, chunki katta kuch yo'qotgan jamoa yana ekstra taymni umuman xohlamaydi. Avstraliya xohlab o'tadi-da. Ekstra taymga o'tadigan bo'lsa, Avstraliyaning imkoniyati biroz yuqoriroq bo'lib ketishi mumkin, chunki u juda 6 kun adashmasam dam olgan. 6 kun mobaynida yaxshigina jamoa tiklanib olgan bo'ladi. Masalan, kichik jarohat bo'ladimi yoki boshqa. Janubiy Koreyada aksincha 3 kunmi bo'layaptimi? Adashmayotgan bo'lsam, 3 kunda qo'shimcha taym, ekstra taymlar, penaltilar va yana bunda hozir nima bo'ladigan bo'lsa, ekstra taym bo'ladigan bo'lsa, bu anchagina qiyin bo'ladi. Jamoa buni xohlamaydi. Asosiy o'sha 90 daqiqaning ichida hal qilishga urinadi. Lekin bitta jihat bor, hozir Yahoo aytib o'tdi-yu. Menda biroz bunga qarshi fikr bor. Ya'ni Avstraliya oddiy jamoalar bilan o'ynadi deyapti-yu. Oddiy jamoalar bilan o'ynab jiddiy qarshilik ko'rmagan jamoa bunaqa bosqichda birdaniga qarshilik ko'rsatishi qiyinroq ham bo'lib qolishi mumkin-da. Buni endi jahon futbolida ko'p ko'rganmiz. Endi bilmadim. Men taxminim bo'yicha Koreya ustunroq. Xo'p, bizda keyingi uchrashuv bu menimcha chorak finalning eng zo'r o'yinlaridan biri bo'lishi kutilyapti. Eron hamda Yaponiya. Jarohatni o'z boshida bersin, bo'ladi. Eron Yaponiya o'yini ertaga bizni uchrashuvdan avval bo'ladi. Biz xudo xolasa raqibni aniq qilib, keyin maydonga tushamiz. Menimcha Eronda baribir hozir yo'qotish bor. Bu o'sha o'tgan o'yinda qizil kartochka olgan Taremi Yaponiyaga qarshi o'yinda uni yo'qligi sezilmasa ham kerak deb hisoblayapman. Eronni yarim finalga o'tishini kutyapman, sababi hali Toshkentda biz Eron bilan tugallanmagan ishi bor da, shuni yarim finalda yutib chiqishimiz kerak finalga. Shuning uchun imkoniyatlar 55-45 Eron foydasiga. Yaponiyani biz bundan avvalgi bosqichda Bahrayn bilan ham o'yinni ko'rdik, guruhda Vietnam bilan o'yinni ko'rdik. Yaponiyada baribir qanaqadir muammolar bor. To'g'ri, Yaponiyani futbolchilar klass borasida menimcha hozir Osiyo terma jamoalar ichidagi eng yuqorilari bo'lishi mumkin. Kubo, Mitoma, yana hammasi deyarli. Lekin ular terma jamoada baribir klubdagi o'yinini ko'rsata olmayapti. Shuning uchun Eronni jismoniy holati va anaqa Suriyaga qarshi o'yinda qiyin vaziyatda ham chiqib keta oldi-da jamoa bir kishi ham bo'lib. Menimcha Yaponiyani ham yutsa kerak deb o'ylayapman. 55-45 Eron foydasiga. Men qisqa londa qilaman. 55-45 Yaponiya foydasiga. Endi Taremini o'rni bilinmasa kerak degan fikrga qo'shilmayman, chunki Taremini vazifasi Eron terma jamoasi juda katta. O'sha qizil olgan joyini ham ko'rsanglar, himoyaga qaytib, jamoa vingerlar o'tkazib yuborgan futbolchini ortidan to'xtatgan holda qizil olganda, ya'ni himoya deyarli himoyachi vazifasini bajarib bergan. O'sha Toshkentdagi o'yinda ham ko'rsatib, hujumda ham chiqib qolgan. Haligi himoya ortga tayanch hududlarga ham qaytib borgan. Shuning uchun uning vazifasi juda ham katta, u erkin o'ynaydigan futbolchi ham desa bo'ladi. Shuning uchun uning o'rni juda ham bilinadi, ayniqsa Yaponiya bilan o'yinda. Va imkoniyatlarga keladigan bo'lsak, endi bu dahshatli o'yinga aylanib ketishi mumkin. Lekin Eron raqibini bo'g'adigan bo'lsa, Yaponiyaga qiyin bo'ladi. Agar buni uddalay olmay qoladigan bo'lsa, Yaponiyani o'sha baribir Kubo juda zo'r formada kelganda terma jamoaga. Kuboga ham ko'p narsalar bog'liq bo'ladi. Agar futbolchilar individual mahoratini ham qo'shadigan bo'lsa, jamoaviy o'yinga Eronni himoya qo'rg'onini bemalol yorib o'tadi. Favorit menimcha Yaponiya 60-40. Bizda bu oxirgi o'yin endi O'zbekiston hamda Qatar terma jamoalari o'rtasidagi bahs Al-Bayt stadionida bo'ladi. 60 mingga yaqin muxlis kelishi kutilyapti. Mezbon Qatar amaldagi Osiyo chempioni, bu bahs haqida qanday fikrdasizlar? Yaxshi aka. Xudo xohlasa endi Allohdan so'rab turibmiz, inshaalloh yaxshi bo'ladi deb jamoamizni favorit deb ayta olamiz, so'zsiz. Shuncha yo'qotishlar, shuncha muammolar qaramasdan ham baribir biz favoritimiz bu o'yin oldi, chunki yigitlarni kayfiyatini ko'rdik, qanaqaligini, jangovar ruhda. Umid qilaman biz bu musobaqani yarim finalga
ki en son güç tarakçıya ne yapmış? İmkanatla ilgili ne yapmış? 55-45 Uzbekistan faydası. Neyse ki? Şimdi gap bu vatanparvarlik boshqa nimada emas u, lekin qanaqadir O'zbekistonga ishonch boshqalarga qaraganda bilmadim kim qanchalik o'ylaydi boshqa mendan ancha yuqori. Chunki Qatarni juda ko'p aytib o'tyapman, balki podkastlarimizda ham aytgandirman, esimda yo'q. Ko'p gaplardan gapirib yuboryapmiz-da. Qatar avvalgi Qatar emas, shuning uchun men shaxsan men qo'rqmayapman. Va Qatar avval Qatar emasligini ko'rsatish uchun biz tezkor hamla bilan xuddi Hindiston bilan o'yinni qanaqa boshlagan bo'lsak, shunaqa boshlab ana qiladigan bo'lsa, ikkita gol bilan Qatarni biz ana shu maydonda yana ko'mamiz 2011-yilga o'xshab. Va undan keyin biz xudo xolasi ishonchli g'alabaga erishishimiz mumkin. Xo'p, Qatar avval Qatar emas dedingiz, O'zbekiston avval O'zbekiston, O'zbekiston emasmi? Avval O'zbekiston bo'lish uchun tarkibdan kelib chiqadigan bo'lsak, to'lamaslik uchun ha, lekin hozirgi jamoa kurashayotgandan kelib chiqsak, undan balki qisman yaxshiroq bo'lishi mumkin. Xolajonov, avvalgi 2011-yildagidanmi? Ha, 2011 bilan solishtirdingizmi? 2011 bilan solishtirsa, to'g'ri javob berish qiyin. 2011 da baribir katta nomlar bor edi, u yerda, lekin hozirgisi o'sha jang taklif qilayotgan uchun to'g'ri bersdagi to'g'ri fikrda aytdi. Yo'qotishlarga qaramasdan futbolchilar buni sezdirmaslikka harakat qilyapti. Misol uddalayapti. 4ta futbolchimiz, asosiy futbolchimiz jarohat oldimi? Uni o'rniga tushgan futbolchilar ulardan kam o'ynamayapti. To'g'ri, misol Shomurodovda yo'qligi sezilayotgandir markaziy hujumda, hujum qilishimizda. Lekin uni boshqalarning o'rniga tushgan qanot himoyachilari, markaziy himoyachilar, bo'lmasa misol Shukurov o'tgan o'yin o'ynolmadi, istimasi bor. Uni o'rniga tushgan Diyor Xolmatov Shukurovda deyarli yo'qligini sezdirmadi. Menimcha bu Katanesni o'ylantirib qo'ydi uni o'yini. To'g'ri. U aniq matbuot anjumanida yaqqol tan oldi-yu. Buni o'yini men uchun surpriz bo'ldi. U ham kutmagan ekan-da bu darajada yorqin o'ynab yuborganini. Murabbiy ham hozir hayron kimni tushirishini. Murabbiyni o'sha matbuot anjumanida nimasida yo'q Shukurov masalan bo'ladi-yu qaysidir futbolchi unaqa bunaqa deganimizda o'ziga yaqin olgan demaylik-ku, o'zi asos tarkibchi belgilab qo'ygan futbolchilarni doim hali yonini oladi-yu murabbiy. Qatanesda bu holat ko'rinadi, lekin o'sha Otabek Shukurov bilan bugungi holatda men uchun unaqaga o'xshamadi. Balki ertaga yana Diyor tushib qolsa ajablanmayman, lekin imkoniyati kam. Imkoniyati kam. Agar Shukurov hozir baribir istiman o'sha istimasi chiqdi oradi-yu. Agar 100% tayyor bo'lmasa, menimcha zaxirada qoldirgani ham yaxshi. Agar 100% to'liq tayyor bo'lmasa, biz avvalgi o'yinda eshitdik, misol Shukurov ancha anginasi juda mazasi bo'lmagan. Mazasi bo'lmagan va Eshmurodov, Masharipovlar ham istima bilan o'ynagan. Agar shular darajasida bo'lsa ham menimcha Diyor tushgani yaxshi. Chunki bizda maydon markaziga alternativ bor ekan, bundan xursand bo'ldik. Yo'q, alternativ bo'lgandan ham raqobat hosil qildi va Otabek Shukurovdan endi Otabek Shukurov kerak emas degan fikr bo'lib qolmasin-da. Otabek Shukurov baribir to'pni o'zida yaxshi olib yuradigan bo'lsa, Diyorda tezkorlik o'ta haligi zo'r anaqa holatda-da. Oldinga ikkalasi endi bu farqida, masalan, qaysidir joyda to'pni o'zida ushlab turgan yaxshidir, Otabek Shukurov bunga yaxshi. Diyor tezroq fikrlab, tezroq haligi raqibga qarshilik ko'rsatish, haligi uni kutib olish o'sh tomonlari ustunlik ekanda. Shuning uchun uni ham, buni ham o'yindan kelib chiqqan holda bar murabbiy o'zini rejalarga kiritib qo'ygan bo'lsa kerak. Xo'p, foizlarda aytib o'tamiz, yozib yuboradi, ungacha tayyorlab qo'yadi. Foizda siz 60 ga 40 dedim shekilli. Yo'q, siz hali foiz aytmadingiz. Aytmadimmi? Unda yana 10 qo'shib yuboraymikan? Mayli, 60 ga 40. 60 ga 40. Mehmonlarni ozgina anaqasi bor. Nima siz mezbonlarni hurmati bor, mayli. Menda jona Qatar hurmati ko'p emas, yo'q, hurmatdan qo'ymayman Qatarni. Tojikiston bilan o'yindan keyin. Men 55-45 dedim-ku. U 25% hakamlarga berganman. 20% Qatar o'ziga. O'zi aslida 80-ga 20 edi. Biz optimal tarkibda bo'lganmiz, ular optimal tarkibda bo'lganda hakam neutral bo'lgan. Baribir biz xohlaymizmi yo'qmi, baribir maydon mezbonlarga ozgina simpatiya bo'lishi mumkin. O'sha simpatiyasini qo'shib 45. Men umid qilaman, yigitlar hakam-hakamlarga qo'shib yutib yuboradi. Albatta. Menda ham 60 ga qarab O'zbekiston foydasiga. Xo'p, bitta savol bor, menimcha shu bilan yakunlaymiz. Qatar tarkibidagi biz uchun eng xavfli futbolchi kim? Hozir. Men o'ylashimcha boshqa kim eng xavfli o'yinchi bo'ladi?
bizga qarshi. Chunki boshqa hamma futbolchisi bilan biz bolalar yelkama-yelka o'ynay oladi. Hakam agar bizga muammo tug'dirmas, chunki hakam yopib bo'lmaydi. Hakamni apekaga olib bo'lmaydi, yoki bosim qilib bo'lmaydi hakamga. Undan boshqa xavfli futbolchini ko'rmadim Qatarda. Hurmat qilgan holatda albatta. Endi hakam borasida hozir gapiryapmiz. Hakamni hakamga qoldirmaslik uchun o'zimiz ikkita gol urishimiz kerak. Tezkor ikkita gol uradigan bo'lsak, Qatar ochilib ketadi. Ochilib ketganda yana bizni tezkor o'sha oldinda 3 ta futbolchi harakat qilyapti-yu, Masharipov, Fayzullayev, O'runov. Masalan, ular almashib turib, masalan, bittasi ortga qaytib turib, ikkita futbolchi ham tezkorlik bilan ketishi mumkin-da. Men juda ko'p hali o'xshataman, kimlargadir bu erish tuyulishi mumkin, muxlislarga boshqa. Hali Realni hozirgi taktikasi bilan qo'llashi mumkin-da u. Rodrigo bilan Vini qirtirib, Bellingham. Mana shu hali triodaga foydalanib ketishi mumkin. Ikkita gol ursak, lekin o'sha biz tezkor ikkita hamla qiladigan bo'lsak va ikkalasini ham golga aylantiradigan bo'lsak, bu biz uchun o'yinni borishi anchagina yengillashishi mumkin. Lekin agar 0-0 hisobi 2 taymgacha qoladigan bo'lsa, bundan buyog'iga balki eng xavotirga solayotganimiz, xavotirga tushayotganimiz hakam bosh nimaga chiqib ketishi mumkin. Ana shunisi yo'qmi? Mana hakamchi nima deydi? Yo'q penaltini qo'yib bermasligi mumkin. Juda ko'plab detallar bor, masalan, ko'z tashlanadigan. Ular nimas mayda detallar bilan ham o'yinga ta'sir ko'rsatib qo'yishi mumkin. Asabiylashtiradi. Futbolchini tizgindan chiqaradi. Sal narsaga sarkashga o'tkazib qo'yish, vaziyatlarga noto'g'ri naqa berish, kichik-kichik epizodlar, standart vaziyatlarda belgilash, mana shunaqangi mayda narsalarni yig'ib turib, bitta katta yaxlit yordam berib yuborishi mumkin. O'zi O'zbekiston Qatar o'yiniga tantashni tayyorlash kerak ekanda. Zo'r boshqaradi. Deganim Misr bilan O'zbekiston o'yinidan keyin undan ham cho'chib qoldi odam. Yo, Janubiy Koreyani o'yinini ko'rdik. Zo'r nima bo'ldi? O'zimiz o'yinni boshqargan. 23-ta. Ha, boshqaruvdan keyin sal odam cho'chib ham qoldi o'zimizga. Ya, endi unda Toshkent, unda Toshkentda edik-da. Mehmonlar ozgina hurmati borgan. Oz safarda. Bitta gap ayta olaman. Menimcha Tantashevni qo'yganimizda men ko'proq xotirjam bo'lgan bo'lar. U biz mahalliy murabbiy hakam bo'lgani uchun emas. U menimcha neytralroq bo'lgan bo'lardi bizga yordam bermasa ham. Bizga yordam berish shart emas hakamlar. O'yinni buzmasa, neytral bo'lsa, bu tushuna o'zi yetadi. Yigitlar ham, bolalar ham bilib. Xalaqdan bermasin deysiz-da. Xalaq bermasin, bo'l yordami kerak emas u bizga. Endi anu murabbiy aytgandek, o'yinda hakamga ham omad tilaymiz. Hammasi, o'sha hammasi vijdoniga havola dedi-yu. Hakamni qoldirmaslik kerak. O'zi futbolchi harakat qilib, o'sha tezkor gollar juda muhim. Ertaga qadri o'shani oshadi. Endi biz tezkor gol ham urmasak kerak, chunki biz uchta himoyachi bilan boshlaymiz. Qatar baribir to'p nazorati bilan boshlaydi o'yinni. Biz emas, ular bosim qiladi o'yin boshida. Chunki ularni ham jismoniy holati juda a'lo darajada emasdi. Bilmadim-ku, agar bitta hujumga o'tib qo'rqitib qo'ysa, Qatar ham ancha-muncha oldinga chiqmaydi. O'zi to'p nazorat qilgan bilan bitta qarshi hujumga o'tsa, o'yinni ham ko'rsanglar, hujumni o'zida bir paytlar El Clasico'da Ronaldo'ni bitta o'zi qolib ketib qolgandi. Barselona futbolchilariga Rokiga oxirida jag'li chiqib chaqirgani, Akif ham xuddi shunaqa qolib ketyapti-da. Qatar anaqasida. Afifmi Anozaylimi? Yo'q, Akif o'zi. Afif. O'shani o'zi shuroq qolib ketyapti. U qiyin u Qatar bilan. To'g'ri, biz Afifni yopadigan bo'lsak, u to'p Almoz Ali haydoslargacha yetib bormaydi. Faqat Afifni o'sha maydon markazidan yopish kerak. Endi men o'ylayman, umid qilaman. Albatta Qatarimiz buni ham aytadi. Biz baribir yakka kurashlarda qatorroq o'ynashimiz kerak. Fol chegarasida. Jo'skiroq futbol kerak bu vaziyatga. Sariqqacha bormasin. Yo'q, endi bo'l, masalan, Abduqodir o'ynaydi-ku. Qayerda o'ynaydi? Abduqodir masalan, fol chegarasida o'ynaydi-ku. Shunda vaziyatlari bor, fol chegarasida o'ynash. Masalan, agressiv o'ynash bilan qo'pol o'ynash farqi bor-da. Sal mobilroq, sal qattiqroq harakat qilib, o'g'irlikni bermasdan. Ehtiyotkor bo'lish kerak. Yo'q, endi baribir ham boshidan, o'yin boshidan arab jamoalari ikkita narsani yoqtirmaydi. Silovoy futbolni, keyin to'p orqasidan yugurishi. O'shaning uchun ular doim to'p nazorati ustida o'ynaydi. Eng bilan nozik joyi. Aynan shu ikkita faktorda biz yaxshi harakat qilsak, qaysi arab jamoasi bo'lsa ham bemalol yuta olamiz. Istalgan arab jamoasi. Faqat endi odam o'zi ham ishonishi kerakdir u ham. Muxlislarni o'zi ham futbolchilarga xuddi cho'nchagidagi 10 ming so'm pulga magazin kirib 10 ming narsa olishiga ishonganda ishonishi kerak. Bu ishonch bu. Bu narsa bo'lmasa, hamma bir yaxlit bo'lmasa, unda qiyin. Unda hech narsa o'xshamaydi. Hammamiz ishonishimiz kerak. Men kecha Marokash terma jamoasining jahon chempionatiga yo'lini ko'rib chiqdim-da. Xorvatiya, Portugaliya, Ispaniya butun jamoa, butun mamlakat bir bo'lib harakat qilib shu jamoa tarixiy natijani erishtirdi. Afrika qit'asidan birinchi yarim finalga qadar yetib olgan jamoa. Shuni bosh murabbiydan so'rashgan ekan. Buni siri nimada? Ya'ni bunaqa deganda,
biz butun mamlakat bo'lib bir maqsad sari birlashdik va Fransiya bilan o'yin tugagunga qadar men biror joyda negativ narsa o'qimadim yoki biror joyda futbolchilarimizga nisbatan negativ munosabat bo'lmadi. Hamma bir valna, ya'ni bitta to'lqinda bordik. Shu muvaffaqiyat edi. Men umid qilaman yigitlarimizga ertangi o'yinda qanaqa natija qayd etilishidan qat'iy nazar o'sha to'lqinda davom etsin. Yaxshi g'alabalar yor bo'lsin yigitlarga. Terma jamoamizga Qatar bilan o'yinda omad tilaymiz va qolgan juftliklarda eng kuchlilari chiqishini kutib qolamiz, chunki bu yoq yarim final oddiy o'yinning o'zi bo'lmaydi. Bizga oddiy jamoa kerak, zo'r chiqursin. Bizni kuzatib borganingiz uchun rahmat. Osiyo Kubogiga aytganimizdek, o'zining eng qizg'in pallasida Sportus sayti va uning ijtimoiy tarmoqlarini kuzatishda davom eting. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro.